Men o'zi eng yomon ko'rganim, ko'raman internetda shunaqa qizlar bordi, joy namozi ustiga o'tiradida, qo'liga tasbeh bilan, siz tasavvur qilasizmi, videoga oladida, mana bunaqa qilib videoga o'tiradi. U narsani qanaqa qabul qilishgan? Men mana shu narsaga tushunmayman. Bo'lganing kabi ko'rin yoki ko'ringaning kabi bo'l. To'g'ri, men kalta kiyarman. Lekin men bilan tepadagi anaqani o'rtasidagi bizani o'zimizni narsamizni faqat o'zimizda bilamiz-da. Men yashayotgan hayotimni faqat tepadagi bilan. Sipon yoqqanmiz deyishga keladigan bo'lsak, men borimni ko'rsataman odamzodga. Sipon yoqqanimda internetga masalan tushayotgan bu rasmlarni qo'ymasdim. Men o'sha ochiq oydin o'sha yarim yalang'och kiyinib chetda men o'zim ishlarim qilib kelardim. Yashirinchi-da.